Bu videoni великан брат larimizga tashlab qo'yamiz. Великан razmerdagi финка larimiz kelgan, do'stlar. Bo'ynim kalta, qornim katta, yurishlarim o'zgacha. Tayyorlanganman oliy loydan, oliy hazrat hurmacha. Alla kimlar kamsitadi meni qorni bor deya. Didon великан larimizga великан razmerdagi финка larimiz kelgan. Turkiya mahsuloti bo'ladi. Turkiyadan to'g'ridan to'g'ri olib keltirdik. Livalli brendidan катушка bo'lmaydi, o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. 2XL dan 5XL dan razmerdagi 20 xil assortimentdagi финка larimiz kelgan, do'stlar. Xohlasangizlar, bular haqida to'liq ma'lumot olaman desangizlar, kommentariya plyus qoldirib qo'ysangizlar, men sizlarga to'liq ma'lumot beraman, do'stlar. O'zlaringizga bizani kanalimizga a'zo bo'lishlaringiz kerak, keyin kommentariya plyus qoldirishlaringiz kerak. Keyin videoni diqqat bilan ko'ring, do'stlar. Butun O'zbekiston bo'ylab xohlagan viloyatingizda доставка larimiz ham bor. Shuning original Livalli brendidagi финка lar kerakmi? Hamma turdagilarni topsangizlar bo'ladi. Siz davlat ishida ishlaysizmi? Hozir siz to'yga kiyjakmisiz, restoranga kiyjakmisiz? Yuzingizdan, ko'rinishingizdan qat'iy nazar 100 kilodan boshlab 150 kilodan shunday финка larimiz kelgan, kelib bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Kral brend albatta sizlar uchun muhit izlanishda. Shunday qorinli брат larimizga shu videoni tashlab qo'yamiz, do'stlar. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.